Assalomu alaykum. Abdulaziz kanal yaxshi kelibsiz. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlarning talabingizga ko'ra, Vostey magazinini juda ham ko'pchilik bilgani uchun shu magazinga kelib, sizlarga narxlarini ko'rsatib, videorolik tayyorlaymiz. Aziz do'stlar, kanalda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolar sizlarga birinchilardan bo'lib kelib turadi. Qani bo'lmasa magazinga ketdik do'stlar, ichkaridagi narxlarni ko'ramiz. Ketdik do'stlar. Do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangizlar, juda ham ko'p assortiment bor. Har xil assortimentlarimizdan bor. Diskalarni xili juda ham ko'p. Butta xohlagan didingizga qarab, xohlaganicha tanlab diskalarni olishingiz mumkin. Hozir biz aytgan narxlarimizdan yana balki kelishtirishlik ham mumkin. O'shaning uchun nomerlarni qoldiramiz, boshqalar hammasi qoladi. Kerakli informatsiyalarni olamiz, sizlarga tushuntiramiz. Agar video yoqsa, aytganimdek like bosishni unutmaysizlar do'stlar. Qani bo'lsam boshladik. Ha do'stlar, yana bir narsa, sizlarga bitta kanal tavsiya qilaman. Avtodrive kanali. O'tamizda silkasi opsiyonida u do'stimiz ham mashinaga oid yengi zo'r videoroliklar qo'yadilar, test drivelar, mashina bozor videolari, har xil videolar chiqadi. Silkasi opsiyonida kirib obuna bo'linglar. Abdulaziz kanalidan salom deb qo'ysanglar, men xursand bo'laman. Qani bo'lmasam videorolikimizni boshladik. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, bizga diskka bo'yicha akamizlarni o'zlari tushuntirib beradilar. Bizga qizuv botgani sekin-sekinlik bilan ko'rsatamiz. Qanaqa mashinalarga bor sizlarda? Hamma mashinaga bormi? Yo'q. Hamma mashinaga bor. Spark, Nexia, Matizdan shu Inamarkagacha. Inamarkagacha. Demak, hammasi bor. Keyin bizga endi maslahat beradiganlaringizdan qilib ketamiz. Hozir yerda turganlar nechta disk? 16 razmerli. 16 diskalarimiz. 16. Iloji bo'lsa bittasi olib, men ko'rsating. Mana birinchisi. Qanaqa bu stil deyiladi? Stilini nima deydi? O'zining dizayn diski, Spark, Nexia, Cobalt'larga olib kelinga. Yangicha model. Sekin-sekin gapiring, odamlar eshitib ketib qolib qolishsa. Spark, Spark, Nexia, Cobalt, Cobalt, Lacetti Gentry'larga tushadi. Lacetti Gentry'larga tushadi. Bu necha razmer? 16. 16 razmerda bo'ladi, ko'ring. Do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, hammasi 16 diskli ekan, yerda turganlar. Qani bu 16 diskalar narxi qanaqa? Hammasi bir xilmi yo'q, har xilmi? 300 dan 330 dollargacha de. 300 dan 330 dollargacha degan. Tushunarli. 330 dollarlik qanaqa 300 dollarlikmiz? 330 dollarlik Vostey dizayn diskeli, 300 dollarlik Chevrolet dizayn diskeli. Ha, Chevrolet'larimiz, demak 300 dollar, 330 Vostey diskeli. Hop, qanaqa nima deydi? Bularni qanaqa mashinalarga tavsiya berasiz? Spark, Nexia, Cobalt, Vostey'lar, Vostey dizaynlar, shu Spark, Nexia'larga o'xshatdi. Chevrolet dizaynlar, Lacetti narsa mana o'zingizlar bilsanglar aytinglar, bu juda ham qiziq bo'ldi. O'tgan videolarimizda ayta olmadim. Mana Litvi babir, 8 diskeli mashinani haddan to'kib tashlaydimi deyshetdi, mashinani. To'kib tashlar, rasvoq tashlaydi deyshadi. Balonga bog'ladi. Balon yaxshi qo'ysa, demak, yaxshi yig'idi, yumshoq. Tushunarli. Mana keyin diskalarimiz o'tinglar, bu necha diskalar? 17 li. 17 diskalarimiz. Qanaqa dizaynlar bular? Dizaynlar. Yo'qlar. O'zining dizayn diskalar. Hammasi o'zining bular. Yo'q, hammasi o'zining dizayn diskalar. Buni 16 dedingiz, bu 17 diskalarimiz. 17 diskalarimiz deyshetdi. 17 diskalar hammasi 380, pul bir xil. 380, xolos, bir xil. Listan yoqdan. Tushunarli. 17 lar bo'lgan. Ham tepadagilar ham 17 mi? Hammasi 17. Bo'ldi, 18 diskalarimiz qayerda ekan? Yo, devoldi. Keling, mana 18 diskalarimizni ko'ramiz. Mana. Keling, endi bu yerda har xil rangida ham farqi bo'libdi, dizaynda farqi bo'libdi. Narxlari qanaqa? Narxlar 17-18 ga 500 dan 650 dollargacha. 500 dan 650 da bas farq bor. Qaysi? Yana Vostey bilan boshqasi kelgan? Yo, dizaynda keladigan joyda Xitoy. Xitoydan Dubaydan keladigan farqi. Nima farqi bor Xitoy bilan Dubayda? Xitoy diskalar dizaynida farqi bo'ladi-da, sizning. Dizaynida boshqacharoq-da, to'g'rimi? Sifatdachi. Kachsasi ham sifatdan pastroq bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Demak, nech pullar nech pulga chiqamiz? 500 dan 650 dollar. 500 dan 600 dollargacha. Agar kanal nomidan kelishtirib berasizlar? Kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Bo'ldi, o'rtoqlar, Abdulaziz kanal nomidan desanglar, Xudo xolasi kelishtirib chiqib ketib yashadi. Hop, bu yerda 18 larimiz ko'rdik. 18. 19 larimiz hammi? 19 lar bu yerda. Ko'chada. Keldimda hozir ko'chaga chiqib 19 yoki de mashina ichidagi hozir Matizga, Damas'ga so'ragan o'kalarimizga o'sha diskalardan ko'rsatamiz. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, Matizga, Damas'ga so'ragan o'kalarimiz bor edi. Elegant diskalardan ko'rsating. Kamitar ko'rsating deydilar, lekin kamitar yo'q ekan. Mana o'sha kechki vaqtda keldim. 15 vaqtda kamitar bo'lsa-da, endi to'g'ri tushunasiz, kamitar hozir ham yo'q ekan. Ko'p joyda topa olmaymiz kamitar. O'shaning uchun mana elegant diskalardan 13 razmerlidan ko'rsatamiz. 13 razmerli diskalar ko'pchilik biladi, elegant diskalarimizni Matizga cho'pga tushadi, Damas'larga ham cho'pga tushadi. Xo'p, buni narxi nechta?
250 dollar qanday beriladi? 250 dollar. Ya'ni kelishadigan joyi bor. Kelishadi. Qanday beriladi yana? Kelishib beriladi. Keling, bu yoqdagi diskalarimiz 14 dollar razmerli diskalar. Qay 14 razmerli diskalar ham matizdagi, darsdagi shu bo'lsa bo'ladi. Azgina periodelka bo'ladi. Periodelka bo'ladi. Hop, bu o'z aslida nima mashina taqshiroti? Spark Nexa Cobalt'ligi. Spark Nexa Cobalt'ligi taqshiroti qanday? Hop, endi narxlari keling, qanday bo'ldi? Narxlar hammasi bir xil o'tdi. 280 dollar qanday beriladi? 280 dollar bo'ldi. Mana hamma xizmatlari bor, ko'rasizlar. Kelganlar tinarsiz bizda. Balon narxlari so'rashgan. Bitta savol qiziqtiryapti-da. Menga balon narxlarini oling deshdi. Sergeli mashina bozoriga tushing deshdi. Negativ o'tdi, balon arzonroq. Chunki bitta narsa, hozir sizlardagi narx o'sha Sergeli bilan taqqoslashni qarab qo'ying. Shunaqa narxda qanday qilib? Yo'q, bu magazin. Yo'q, bozor. Bozorda misol kelishtirib, oqini ham chiqib bering, ham chiqib bering. Sizlar savdolashsa bo'ladi. Savdolashsa bo'ladi. Sizlarda ham demak savdolashib, kelishtirib olsa bo'ladi. O'rtalar manimcha hozir diskalar etdi. Keling endi balonlarga o'tamiz. Balonlar ham brenketi etsangiz. Qanaqa balon? Qattiki Xitoy, boshqa. Aslida Xitoy bilan Kaginski balonlarda bizada. Xitoy bilan Kaginski. Hop, balon balonimiz nimaniki bu? Xitoyki. Xitoy. Mali bo'lagi qo'yilayotgan balon. Ha, bu shu katta balon ekan, nechta 17. 17 razmerda. Hop, keling, unda razmeriga etib, etib turing narxlarni. Masalan, 13 dan boshlang. 13 dan matizlardan boshlang. Yo'q, boshda turib gapiraveray. Mashta. Ko'rsatib chaqiramiz, ha. Matizlardan 13 dan boshlang, turing. Matizga 13, eng arzon balonimiz 280 ming so'mdan boribdi. 280 ming so'mdan. 280 ming so'mdan. Eng arzon. 14 balonlar. 14 ni 350 ming so'mdan boshlanadi. 350 ming so'mdan. Xitoyki, shu yaxshisi bo'ladi. 15 lar. 15 lar 380 ming, 400 ming so'm atrofida bo'ladi. Keling, o'sha agar nomlarni bilsangiz aytib keting, o'sha 13 bo'lganingiz, ko'pchilik nomidan biladi-yu. Ko'rsatchatmas ekan. Yo'q, ko'rsating deyman, nomini. Nomi. Nomi Sintag'i Joyrot degan balonlarda. Tushunarli. Hop. 15 ingiz? 15. 15 balonimiz? 15 balonlar 380 ming so'mdan 450 ming so'mgacha. 380 mingdan 450 ming so'mgacha. Bu yoqdan aytib turing. 16 ham 550 ming so'mdan boshlanadi 16 lar. 550 ming so'mdan boshlanadi. 17 ham 550 ming so'mdan. 550 ming so'mdan 18. 18 lar 600 mingdan 800 ming so'mgacha. 600 mingdan 800 mingcha. 19 ham bor. 19 lar. 19 lar o'sha dona 800 ming so'mdan 1 million olib shu ketadi. 20 lar 1 million so'mdan 2 million so'mgacha. 1 million so'mdan 2 million so'mgacha. Ya, manimcha hammasini aytib o'tib ketdik. Endi ham kelgan bordingiz. Bularni sekin ko'ramiz. Qani endi bo'lmasa boshqa narsalarni ko'ramiz. Do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, 19 diskalar. 19 diskalarimizni ko'ryapsiz, mana bu 19 diskalarimiz saqlangan. Hop, 19 diskalarimizning narxi qanaqa bo'ldi? 19 diskalarimiz 700 dan 950 dollarga chiqib berilib. 700 dan 950. 950. Nega unaqa o'rada ko'p turamiz? Bu ham o'sha stilida. Stilida Mercedes dizayni. Oddiy Captiva, Malibu, BMW, o'shalar dizaynda farq bo'ladi. Dizayn o'sha Mercedes mashinaga tushmasligida farq. Ha, mashinaga tushmasligi bor-ku. Mercedesga tushgan kishi farq bo'ladi. Ha, asbob to'kkasda azgin farq bo'ladi. Ha, farq bo'ladi. Bu tushunarli. Demak, buni narxini aytdik. Orqamizdagi diskalar ham xuddi o'shalar, mana bu diskalar. Toyota 900 kelagida. Ha, keyin Innova-kelangi ko'rsatdi. Innova-kelang qaysi bo'ladi? Innova-kelang mashta qilamiz. Mashta. Men Mercedes dizayn diskalar tepada. 200 etmoqchi bo'lganim. Hozir Mercedes dizayn do'stku, Mercedes dizayn do'tganingiz 222 modelda. Ha, yo'q, chunki 222 do'st Mercedes dizayni hozir buni oddiy mashinalarga ham qo'ysak bo'ladi. Perxatning bilan qo'yiladi. Ha, perxatning bilan. Shunda kishini Mercedes o'ziga chiqadi. Mercedes o'ziga olib kelingan diskalar. Bo'ldi, demak, o'rtoqlar bu Mercedes o'ziga shunda qo'yib tushiradigan narsa ekan. Hatto o'zimizlarni mashinalarga qo'yiladigan bo'lsa, o'sha ustalarimiz chiroyli perdelka qo'yishadi. Mana do'stlar, tashqariga chiqdik. Tashqariga chiqqanimizda mana bu oynaning orqasida endi sal qorong'i tushib qoldi o'rtoqlar. Ana qilmaysizlar. Qorong'iroq bo'lsa ham syomka qilyapmiz. Bu yerda 20 diskalarimiz turibdi. 20 diskalarimiz qanaqa? Endi tushuntiring u 20 diskalarni. 20 diskalar shu tushmasligi bog'liq. BMW ga tushadigan diskalarimiz, diskani o'zi 950 dan 1000 gacha. Mercedes ga tushadiganlar 1000 dan 1200 dollargacha. Captiva, Malibu ga tushadiganlar 600 dan 800 dollargacha. Kelganmi? Tushadigan deyapmiz. Ayo, sizlar o'zingizlar ham tushirib bera olasizlarmi shuni? Yo'q. Periodelka bilan tushirmaysiz bo'ladi. Kimlik berasizlar periodelka? Periodelka 200 ming so'm bo'ladi. Mercedes ga tushadigan diskani BMW ga tushadigan qilib beramiz. Qidirsa bo'ladi.
Meske çüşe diyen de BMW'ye çüşür birerse. Şunsa böyle çöp. Kizmiysem rastgele. Kizmiysem rastgele demek ki birerse. Yok ki de Mers, BMW diskelerimizde. Malibu Captiva'ya koysa böyle. Malibu Captiva'larımız ki kizmiysem ki Perdelike'ye koy birerse demek. Şunlar çöreğe koyalım. Oğlu demek ki ulak usluğalar hem var. Perdelike'ye hem şundan uzak gelip. Demek ki maşta hop gelişse bu. Maşta bit getirdi şimdi. Maşta hop gelişse. Hemeşili maştan bitirip. Kudak halası çötke kılıp çıkar verirler. Ortalı. Ha, kengen hep durasın. Bu ulayan böyle değil mi? Bo'ldi ham bo'ladi. Ikkinchi do'konimizda faqat. Ha, bo'tdi yo'q bu. Yo'da hozircha. Balonlarchi. Balonlar shu ikkinchi do'kon. Hammasi ikkinchi do'kon. Bo'lar alohida joyda yangi bo'ldi. Demak, biz hozir yangisi kelyapmiz, chunki bizda yangimiz hali. Yangi joylardan syomka qilamiz o'rtoqlar. Menimcha qiziq bo'ldi degan umiddaman. Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmanglar do'stlar. Kanalimizga obuna bo'linglar. I, diskalar yoqqan bo'lsa, qanaqa diskalar sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Agar olishni istagida bo'lganlar, bemalol kelasizlar. Mazali tushuntirib o'tib ketaman. Farhatski bozoriga yetmasdan 10 qo'lda, Farhatski bozoriga yetmasdan 10 qo'lda Vossen magazini. Vossen o'z yozib qo'yilgan, ko'pchilik ham menimcha bilsa kerak. Sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'lasiz do'stlar. Sog' bo'linglar.